بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين إمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Aziz qadirdan birodarlar, opa uka, opa sing aka ukalar, bugungi suhbatimizni bir savol ustidan inshaalloh robbil alamin davom ettiramiz. Facebook ijtimoiy tarmog'i va YouTube orqali suhbatimizni boshlamoqchimiz. YouTube yana nimadir ish ko'rsatyapti. YouTube'ga ya'ni texnik tarafdan juda sifatsiz bo'lyapti. YouTube'ni bilmadim. Oyi oxiri deydi ba'zilar, oyi o'rtasida deydi. Xullas, YouTube podvodit qilyapti bizni. Shuning uchun YouTube'dan chiqib ketamiz endi. Xo'p. Alloh subhanahu va taologa ham Nabiy sallallohu alayhi va sallamga salot salomlar bo'lsin. Qiyomatga qadar islom ummatining haq yo'lida bardavom bo'ladigan ahli sunna val jamoaning maslagida amal ibodat qilib Allohning roziligini istab boradigan Muhammad sallallohu alayhi va sallamning ummatiga Haq taoloning nusrat najoti rahmati bo'lsin. Savol tushgan. Savolda aytishlaricha, bir kishi bir jinoyatchiga yordam bersa bo'ladimi? Bir jinoyatchiga yordam bersa, u ham jinoyatchi bo'ladimi? Degan ma'noda Tohir degan menimcha profildan savol beribdi. Bir kishi, birodarimiz, endi savolni umumiy ma'nosida aytyaptilarki, jinoyatchiga yordam berish bilan birga, masalan, ahli kitoblar bor, boshqa din vakillari bor. Ular bilan qo'ni-qo'shni holda yashaymiz. Xossatan Yevropadan, Yevropada yashayotgan, Amerikada yashayotgan, boshqa mamlakatlarda, boshqa din vakillari hukmron bo'lgan mamlakatlarda yashayotgan odamlar, ular bilan birga hayot kechirishligi, ularning oilasi bilan bordi-keldi qilishligi shu jinoyatchiga yordam berish bobidan sanaladimi degan ma'noda savollarni berganlar. Bu savollar to'g'risida alohida to'xtalmoqchimiz. Qisqaroq gapirishga harakat qilamiz, keyin yana jonli muloqotdagi savol-javoblarimizni davom ettiramiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Muslim va Imom Buxoriylar rivoyat qilgan hadis bor. Bu hadisda Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Hazrat Ali karramallohu vajhahu rivoyat qiladilar. Qol al-madinatu harmun yoki haramun ma bayna ayri ila thawrin faman ahdatha fiha hadathan aw awa muhdithan fa alayhi la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in la yaqbalullohu minhu yawmal qiyamati sarfan wala adla deganlar. Mana bu hadisda Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madinani haram ekanligini e'lon qilganlar. Haram bu aslida Makka-i Mukarrama Masjidil Harom deb nomlanadi. Haram masjidi deb nomlanadi. Bizni o'zbek tilidagi ishlatadigan lug'atimiz tushunchasidagi harom emas. Harom bu o'rinda ba'zi narsalarni qilish joiz emasligi ma'nosi bor va zulmning mutlaqo joiz emasligi ma'nosi bor va ehtirom ma'nosi bor. Hurmatli masjid ma'nosi ham bor. Ya'ni hurmati bor masjidni. Nabiy sallallohu alayhi va sallam xuddi masjid harom, ya'ni Makka-i Mukarramaning ma'lum bir chegarasi haram deb e'lon qilinganidek, Nabiy sallallohu alayhi va sallam Madinani ham haram deb e'lon qilyaptilar.
Medine haramdır. El medinetu haramun. Haramdır. Ma beyne ayrin ila thawrin. Ayr degen joydan thawr degen joyigacha haram hisoblanadi. Ayr bilan thawr degen. Bu chegara bor. Bu Madina-i Munawvarada ya'ni labatayh degan joy bor. Misol uchun ikki chekkasi, ikki chegarasi degan joy. Bu yerda ayr bilan thawrni chegara qilib belgilayaptilar va bu chegara orasida Madina-i Munawvarani haram deb e'lon qilyaptilar. Demak, bu joyda ba'zi ilmiy istilohlar, ilmiy tushunchalar yuzaga chiqadi. Birinchidan, bu Imom Buxoriy va Muslimning rivoyatlaridan, rivoyat sahih, buning sanadi to'g'risida hech kim ixtilof qila olmaydi, sanaddagi shaxslar to'g'risida hech kim shubha qila olmaydi, illo sunnat inkorchilari bu masalada o'zlaricha sakrashlari mumkin. Sakraganlar bu hadisga tanqid nazari bilan tosh otishga urinishgan, nima deyishgan? Payg'ambarni bir shaharni harom qilishga haqqi yo'q. Payg'ambarning shariat to'qishlikka, shariat joriy qilishlikka haqqi yo'q degan da'volarni qiladi sunnat inkorchilari. Bizda O'zbekistondagi o'zbek zabon musulmonlarimiz tanigan bilganlaridan bittasi Kamoliddin Yo'ldosh degan o'sha bir nojins bor. Avval kimligim noma'lum edi. O'zining dastlabki tushunchalari o'sha ingliz tilida maktabda dars berib yurgan odam bo'lgan. Keyin birdan salafiylik tushunchalari bunga yoqib qolgan. Abdubola Qorakaning ma'ruzalarini eshitib g'irt o'zidan mujohid yasab olib Qozog'istonda jihod qilaman degan. KNB uni keyin ta'qibga olgan, xotin bola chaqasi bilan qochgan Turkiyaga. Oldin qayoqqa qochganini bilmaymiz, lekin Turkiyaga qochgan. Turkiyaga borib, Turkiyada O'zbekiston muxolifati bilan til biriktirgan, ular bilan oldi-berdi boshlagan, ya'ni u din yo'li orqali o'ziga qandaydir dunyoviy manfaatlarni istagan odamligi uchun xohlagan paytda e'tiqodini sota oladigan odam. Kamoliddin Yo'ldosh. Bizi suhbatlarimizda shaxslar haqida suhbat ketsa, mana shu shaxslar o'zlarining asl yuzlari ochilib qolayotganligidan xavotir qilib, bu suhbatlar g'iybatdan iborat degan gapni sabotaj qilishga urinishadi. Yo'q. Bu aynan ummat tanib qo'yib, ularning xataridan ogoh bo'lishi mumkin bo'lgan suhbatlardan. Aynan ilm bu ham. Kamoliddin Yo'ldoshning Qur'ondan gapirayotganligi, Qur'on ma'nolaridan gapirayotganligi sizni aldab qo'yishi mumkin. Ya'ni sizni deganda bizni ya'ni musulmonlarimizni, bizni birodarlarimizni. Islomni yangi tushunayotgan, islom to'g'risida yangi fikrlarga qiziqib turgan odamlar uni gapini eshitsa, ular ishlangan tartib bilan odamlarni manipulyatsiya qilishlik uchun harakat qilayotgan nusxalar. O'shalar inkor qiladi. U Qozog'istonda salafiylik tushunchasi bilan davlatga tahdid solmoqchi bo'lib, davlat xohlaganda uni davlat orqasiga qarab tepgan. Shu bilan qochib Turkiyaga borgan. Turkiyada O'zbekiston muxolifatini yonida yurgan, ularni bergan yuvindisini yeb ichib yurgan. Keyin Turkiyada sunnat inkorchilari, mealchilar, Qur'oniylar, bizda besunnatlar deb nomlayapmiz, o'shnaqalarning ta'siriga tushgan. Ta'siriga tushmas, bu qanaqa odam o'sha joyda ko'rgan, ya'ni o'sha sunnat inkorchilarining da'vosi orqali qandaydir pul topsa bo'lishligini tushungan. Shuning uchun o'shani tanlagan. Mutlaq endi hadislarni inkor qilib, hadislar to'g'risida har turli gaplarni gapirib 200 ta Qur'onda bular yo'q degan kitobni tarjima qilib Edip Yüksel degan Turkiyadan qochib ketgan bir odam bor. O'shani Mustafa Islom o'g'li Mehmet o'qigan degan bir qancha turk dindorlari, musulmon ahli ilmlar tomonidan pachag'i chiqarib tashalgan odamlar bor. Ilmiy bahsga kela olmaydi. Ilmiy bahsga kelsa, hozirgi kunda o'zini ahvoli tayin bo'lgan odamlar bilan. Shulardan ta'sirlanib, sunnat inkorchiligiga hozirgi kunda peshvozlik qilyapti. Ya'ni hammani o'zbeklarni iloji boricha boshini aylantiryapti. Telegram kanallarida menga kelib yotibdi buni gaplari. Qabr azobini inkor qilish, falsafiy aqli o'zini o'sha sotilgan xoin aqli bilan inkor qilyapti.
Qur'onni, o hadislarni va islom aqidasida ahli sunna va jamoaning tushunchalarini inkor qilyapti. Shular aytishi mumkin. Qanaqasiga payg'ambar Madinani harom qiladi? Ha. Nabi sallallohu alayhi va sallam harom qilish haqlari bor. Qur'oni Karimda eshak go'shtining harom ekanligi to'g'risida oyat yo'q. Nabi alayhi salatu vasallam eshak go'shtining harom ekanligini Tabuk g'azotida aytganlar. Tabukdan qaytishayotganda yoki o'sha yo'lda ot yoki tuya va eshak go'shtlarini so'yib sho'rva qilib qozon osishganlarida payg'ambar alayhi salam eshak go'shti tashalgan sho'rvalarni to'ktirib yuborganlar. Harom deganlar, buni e'lon qilganlar. Mana Qur'oni Karimda payg'ambar ham bir narsani harom qilishlik haqqi borligi to'g'risida oyat bor. Hatta harramallohu va rasuluhu. Alloh va uning rasuli harom qilgan narsani harom demagunlaricha. Ya'ni mushriklar bilan din muxolifatlari bilan jang, kurash, mujodalaga Alloh taolo buyurganda Alloh va uning rasuli harom degan narsani harom demagunlaricha degan oyatni nozil qilgan. Demak, Rasulullohni harom qilishlik haqlari bor. Shariatning manbasi hisoblanadilar Nabiy sallallohu alayhi va sallam. Shu zot aytayaptilar, al-Madinatu haramun. Madina haramdir. Ayr bilan Thavr orasi bu chegaralar. Shu oralikda haram. Man ahdata fiha hadasan. Kim mana shu chegarada yoki mana shu Madinada, Madinai Munawvara tarixiy nomi Yasrib payg'ambar alayhi salatu vasallam kelganlaridan keyin Madinaga aylangan madaniylashgan shahar. Kim mana shu joyda bir jinoyat qilsa, awa muhdisan yoki shunaqangi jinoyatchiga muhdisga yoki muhdasga, muhdis ham o'qiladi, muhdas ham o'qiladi. Buni biz ma'nosini aytamiz. Kim shu muhdis yoki muhdasga joy bersa, man awa joy bersa. Joy berishlik yordam berish ma'nosi shu. Fa alayhi la'natulloh, uning boshiga Allohning la'nati bo'lsin. Yog'ilsin. Val malaika, malaikalarning la'nati, va nasi ajma'in, va insonlarning barchasining la'nati bo'lsin. La yaqbalulloh, Alloh taolo o'sha muhdisga joy bergan odamning qiyomat kunida sarfini ham adlini ham qabul qilmaydi. Ya'ni shaxsiy ibodatini ham boshqalarga qilgan yaxshiligini ham qabul qilmaydi. Deyaptilar. Bu hadisni boshqacha turuqi ham bor. Boshqacha turuqida Madina haqida ketmaydi. Boshqa hadisning bu ham Imom Muslimda qilingan rivoyat Hazrat Aliydan u ham. Unda Nabiy sallallohu alayhi vasallam man awa muhdisan, kim muhdisga joy beradigan bo'lsa deb boshlanadi. Muhdis hadas, ahdasa, yuhdisu, muhdisun, muhdasun kabi etimologiyasi bor, kelib chiqishlik turi. Agar muhdis bo'lsa jinoyatchi bo'ladi. Bir kishi jinoyat qilgan bo'lsa, ya'ni bir shaharda, Madinada deylik, Madinai Munawvarada jinoyat qildi, odam o'ldirdi yoki birovning haqqini g'asb qildi, birovning haqqini o'g'irladi va bu qochib ketdi. Jinoyatchi. Buni ushlab qilgan jinoyatini jazosini berish kerak. Birovning haqqini olgan bo'lsa, haqqini undirib berish kerak. Yoki qozi mahkamaga tortib buni birovni haqqini yeganligi to'g'risida bo'yniga aybini qo'yib, haqqini undirish kerak. Siz uni endi olib uyingizda berkitib yashirib yuribsiz, joy beryapsiz unga. Jinoyatchiligini bilasiz. Nima bo'ladi? O'sha jinoyatchiga shirik va Allohning malaikalarning va barcha insonlarning la'natiga qolasiz. Nimaga bu qadar og'ir aytilyapti desa, chunki jinoyatchiga joy berish jinoyatni davom etishligiga ko'mak hisoblanadi, yordam hisoblanadi. Jinoyat jazosiz qolsa, u juda xatarli unsurga aylanadi. Bir inson jinoyat qilsa, jazo olmasa, jinoyatga jazo muqarrar ekanligini his qilmasa, u jinoyatdan to'xtamaydi. Uni to'xtatadigan ilk ruhoniy dastak
jinoyatning ortida albatta jazo borligini his qilish. Jinoyatga beriladigan jazo muqarrar ekanligini tushunganda odamlar jinoyatga qo'l urmaydi. Bu dunyoviy siyosatda ham bu gap bor. Shuning uchun barcha jinoiy, ya'ni jazolarni xulosalaganda, bir jinoyatchiga hukm o'qilganda, jinoyat jazosiz qolmaydi. Har qanday jinoyat albatta jazolanadi deyiladi. Va jinoyatchi kim bo'lishdan qat'iy nazar, u ya'ni tabaqalantirilmaydi. Tabaqalanish boshlansa, jamiyat parokanda bo'ladi. Kim jinoyat qilishdan qat'iy nazar, u jazolanish kerak. Unga joy berish, uni ya'ni qo'llab-quvvatlash va unga moyil bo'lish jinoyatni yanada o'sishligiga, jinoyat o'sgan jamiyatda mutlaqo ya'ni rivojlanish bo'lmasligiga sabab bo'ladi. Muhdisni ta'rifini aytyapmiz biz. Endi hadisi sharifni rivoyati muhdas deb ham rivoyat qilingan. Man awa muhdasan, muhdas bo'lsa buni Imom Navoviy, Ibn Hajar Haytami, Ibn Hajar Haytami Haytamini Az-Zawajir min zawajiril kabair degan kitoblari bor. Nomlar biroz ya'ni xato qilgan bo'lishi mumkin. Kaboirlar to'g'risida sanaganlar. Meni bilishimcha 300 dan oshiq kaboirni sanaganlar. 330 nechinchi kaboirda kaboirlarni sanab kelganlarida man awa muhdisanni keltirganlar. Kim bir muhdasga yoki muhdisga joy bersa, bu ham gunohi kabiralardan deb Ibn Hajar Haytami. Bu Ibn Hajar Asqaloniy emas. Ibn Hajar Haytami bu gapni gapirganlar. Muhdas bo'lsa nima bo'ladi? Ali al-Qori aytadilarki, muhdas bo'lsa Mirqotda Mishkotul Masobihni sharhida. Muhdas bu shar'iy dalili bo'lmagan bid'atlarni chiqargan odamga aytiladi. Bid'at, bid'atchi. Bid'atchiga ham joy bersa, avani Ali al-Qori ta'riflaganlarida o'shaning bid'atiga indamaslikni aytganlar. Bir bid'atchi bid'at tarqatyapti, unga indamaslik, bila turib uni bid'atiga qarshi turmaslik, bu bid'atchiga joy berish jumlasidan hisoblanadi va bu hadis sharifda kelgan Allohning maloikalarining insonlarning la'natiga duchor qiladigan ishlardan Alloh taolo asrasin. Buni biz bilib qo'yishimiz kerak ekan. Alloh subhanahu va taolo bu masalalarni og'ir ya'ni gunohi kabiralardan, og'ir ishlardan ekanligini bekorga Nabiy alayhi salatu vasallamga e'lon qilishlikni buyurmagan. Chunki buning oqibati og'ir. Og'ir buning oqibati. Ummatning ichidagi parokandalikning bosh rolida bid'atchilar turadi. Jinoyatchilar turadi. Birovga tuhmat qiladi. Tuhmatiga dalil so'rasangiz, hech qachon dalil keltirmaydi. O'zi berkinib oladi. O'zi shariatga xilof ishlarni gapiraveradi, tarqataveradi, xohlagan narsasini qilib gapiraveradi-da, jazo olmaydi. Jazo olganda edi, biroz o'ziga kelardi. Islom tarixida Hazrat Umar radhiyallohu anhu ilk shunaqa har xil bid'at gaplarini gapiradigan odamlardan birini olib kelib kaltaklaganlar, urganlar va odamlardan buni zajr qilib alohida qildirib qo'yganlar. Gapirmanglar, aloqa qilmanglar, hech kim bu bilan oldi-berdi qilmasin deb qo'yganlar. Nimaga? Ularni shunaqa oldini to'silmasa, jamiyatni ichiga kirib, agar jamiyatni ichida bular obro' topadigan bo'lsa, bu jamiyat har doim parokandalikka yuz tutaveradi. Biz hozir saodat asrida yashamayapmiz. Shuni yaxshi bilaylik, birodarlar. Yangi islom, din, shariat to'g'risida qiziqishi bor, ibodat qilib yurgan odam birodarlarimiz, ko'zimizni sal terarroq ochaylik. Ko'zdagi tarafkashlik ko'zoynagini olib tashab, samimiy qaraylik. Bugun jamiyatimizda bid'atchilar bor, tuhmatchilar bor. Ular ichimizda yuribdi. Ya'ni ming afsuslar bo'lsinki, hurmat ko'ryapti ba'zilardan. Masalan, sof ahli ilmlar, yaxshi insonlar, taqvo sohiblarini orasida ularning hurmati yo'q, lekin ba'zi tarafkashlar ahli ilmlarning gaplariga muxolif o'laroq bid'atchilarni qo'llab-quvvatlashlikni o'zlariga kasb qilib olishgan.
Bizga yaqin birodarlarimiz ichida shunga o'xshagan ishlar bor. O'zi bizga birodarman deb yuradi. Man ularning bu birodarligidan bariman. Masalan, meni birodar deysa aytamanki, sen falonchi bilan hamkorsan, pistonchining bid'ati, tuhmati qilayotgan ishiga qarsak chalayotgan bo'lsang, seni birodarligingdan men Allohdan panoh so'rayman. Nimaga? Allohning maloikalarining butun insoniyatning la'nati bo'lgan amalni qilib turgan odamga birodar bo'lish qiyin. Og'ir, buni jazosi bor buni. Masalan, Said Islom. Said Islom degan ahli bid'at, tuhmatchi, razil, zanim odamlarni do'stim, birodarim deb yurish hadisga kirish ehtimoli bor. Nimaga? Said Islomni butun boshli ahli ilmni narkoman degan, narkotik tarqatishlikka xayrixoh degan, o'zi aytmagan gapni u aytdi degan tuhmatlarini biz oxirigacha borib surishtirdik, chiqmadi. Tuhmat bo'lib chiqdi gaplari. Tavba qilgani yo'q. Atrofida turgan odamlar undan tavbani talab qilganligi yo'q. Qaytanga shuni birodarimiz, do'stimiz deb o'zlaricha quchoqlab yurishibdi. Men sizlarga dalilni o'rtaga qo'yyapman. Imom Buxoriy Muslimda kelgan xuddi shunga o'xshagan tuhmatchi, jinoyatchi birovga tuhmat qilish orqasidan tuhmati isbotlansa-da uzr so'ramaydigan, asli kimligi noma'lum bo'lgan odamlarni do'st tutayotganlar, ularga xayrixoh bo'layotganlar, Ali il-Qori xayrixoh bo'lgan, ma'la degan, moyil bo'lgan degan, yoki sabr qil degan, o'shalarning ichida do'st bo'lib yurishlikka sabr qilganlar, Allohning maloikalarining butun insoniyatning la'natiga duchor bo'ladi. Hadis Buxoriy va Muslimda kelgan hadis. Shorihlar hammasi shu gapni gapirishgan. Sahobalar davrida bid'at yo'q. Ahli bid'atni hidi bor, lekin tashqariga chiqasha olmaydi. Ya'ni oshkor faoliyat qilisha olmaydi. Nima qilishdi? Payg'ambar alayhi salatu vasallamga adolatsizsan deyishdi. Ahli bid'at edi o'sha. Xavorijilarning dodasi edi. Zulhuvaysiralik, Bani Tamimlik odam. U odam payg'ambar alayhi salatu vasallamni adolatsizlikda aybladi. Payg'ambarni adolatsizlikda ayblash asli nifoq, munofiqlik, kufr bu amal bu. Jinoyat bu. Payg'ambar alayhi salatu vasallamning atroflaridagi ba'zi sahobalar Hazrat Umardan yoki Xolid ibn Valid radhiyallohu anhudan qilingan rivoyatlar bor, ya'ni o'sha kishilardan bo'lgan hodisa sodir bo'lgan, boshini olaymi deganlar. Payg'ambar alayhisalom qadari ilohiy u kishiga vahiy nozir bo'lgan. Zot yo'q, tegma deganlar. Ana shularning zurriyotlaridan keyin yangi fikrlar o'rtaga chiqib, islom ummatini parchalaydigan odamlar dunyoga keldi. Ular Hazrat Umar radhiyallohu anhuni qatl qilinishligi, Usmon radhiyallohu anhuni qatl qilinishlari, Hazrat Ali radhiyallohu anhularning shahid bo'lishlarida bosh qahramonlar vazifasini o'tashdi. Ularning deyarli barchasi bir xil shariatdan gapirishardi. Qur'ondan gapirishardi. Va ulamolarimiz al-bidaya va nihoyada ularning tarixlari to'g'risida, ulardagi qalblaridagi marazning asli, ya'ni diagnozi, tashxisi ilmsizlikda ekanligini aytishgan. Ilmsiz, jaholat bilan o'zlarining ko'z o'ngilarida avtoritet bo'lgan odamlar, ya'ni jamiyat ichida obro'si, e'tibori odamlar ergashishi mumkin bo'lgan odamlarga bosh ko'tarishgan. O'shalarga kim yordam bersa, kim ularga xayrixoh bo'lsa, qaytarib aytaman, hadisi sharif ularning Alloh, maloikalar, insonlar tomonidan la'natlanishligiga sabab bo'ladi. Ha, shu haqni gapirganga o'xshab ko'rinishi mumkin, lekin ularning vazifalari nima? Butun boshli ahli ilmlarga tajovuz qilish. Xavorijlar nima qildi? Hazrat Aliyni kofir deb, Hazrat Muoviyani kofir deb, Amr ibn Osni kofir deyishdi. Kofir bular deyishdi. Alohida jamoat bo'lib chiqib, ularni kofir deyishdi. Shuning uchun mana bugungi kunda falonchi imom munofiq, pistonchi imom narkoman, falonchi undoq, pistonchi mundoq deb gaplarni turli xil ya'ni libos bilan o'rab odamlarga taqdim qilayotganlar
ayblari isbot topgandan keyin tavba qilishsa, Alloh tavbalarini qabul qilsin. Lekin ular tavba qilmayaptimi? Shulardan foydalanmoqchi bo'lib, meni birodarim deb haligi rasmga tushib, bizni eng yaxshi odamlarimiz deb ularni qo'llab-quvvatlayotganlar, bu masalan meni qo'llab-quvvatlashligiga hech ham muhtoj emasman. Masalan, meni qilayotgan ishimni kimdir qo'llab-quvvatlashligiga meni qiziqishim yo'q. Alloh subhanahu va taoloning shariatiga muvofiq amal bo'lsa bo'ldi gapimiz, ishimiz, amalimiz. Shunga harakat qilib ketaveramiz. Bizni qo'llab-quvvatlovchi Alloh taolo. Shu kunga qadar kimga, inson zotidan kimga suyangan bo'lsam, o'sha joydan men pand yeganman. Qachon Allohga suyangan bo'lsam, g'alabani ko'rganman. Shuning uchun tavsiyam Allohga suyanamiz biz. Lekin birodarlar, bu shariat. Jinoyatchiga joy berish, ahli bid'atga joy berish, ularga moyil bo'lish, ularni qo'llab-quvvatlash har zamonning o'zini ya'ni uslublari bor, shokilasi bor. Kullun ya'malu ala shakilatihi. Har kim o'zining shokilasiga ko'ra amal qiladi. Ya'ni shakliga, ko'rinishiga, niyatiga, holatiga qarab bo'ladi. Bugungi kunning qo'llab-quvvatlashi ijtimoiy tarmoqlarda o'shunaqangi ahli bid'atni qo'llab-quvvatlayotganlar, mana bu hadisdan biroz mulohaza qilinglar. Kimni qo'llab-quvvatlayapsizlar? Sizlar qo'llab-quvvatlagan odamlarning oqibatida islom ummatiga foyda bormi? Musulmonlar foyda ko'rdi mushularning shu harakatidan. Va ularning tuhmatlari fosh bo'lib qolganda ham, jinoyatlari ochiq bo'lib qolganda ham, ularni ushlab jinoyat jazoga torta olamizmi? Yo'q. Nimaga yo'q odamlar? Mana hozir bugun bittasi meni postimda sabotaj ishlarini amalga oshiryapti. Masalan, bizda Islom sivilizatsiyasi markaziga prezident keldilar va juda katta ya'ni harakatlar bo'lib turibdi. Shuni xushxabar ma'nosida bir qo'ysam, posti tagiga sabotaj qilyapti. O'zini dadasini otini kam ko'p gap xo'jami, kam gap xo'ja deb qo'yib olgan bola. Bu meni taniydi, tanirkan ya'ni atrofimda yurganimish. Lekin kimligini bilmaymiz uni. Jinoyatchi, yuzini berkitib olgan, ahli bid'at, shar'iy nuqtai nazardan asossiz gaplari. Meni aytayapti, tojiklar do'st bo'lmaydi, deyapti. Shariatdan gapiryapti, tojiklarni mutlaqo hammasini nima deyapti? Do'st bo'lmaydigan odamlar, deyapti. Men millatim tojik emas, lekin tojiklarni hurmat qilaman. Tojiklarda shunday ahli ilmlar chiqqanki, hatto Imom Buxoriy tojik bo'lganlar. Millatlar ma'nosida. O'zbek deymiz, tojik deymiz, mayli, uni millatini alohida bu qavm masalasi bor. Lekin shariatdan gapiraman degan odamlar tojiklar do'st bo'lmaydi, deyapti. Shunaqa degi millatchi odamlar. Shariatga mutlaqo, ya'ni asosi suyanmagan odamlar. Mana shular jinoyatchi hisoblanadi. Jinoyatchi hisoblanadi bular. Bularni jazoga qanaqa qilib tortamiz? Tortamiz desak, yo'q, joy yo'q. Troll qilib olgan o'zini, yuzini berkitib olgan. Ya'ni o'sha jazot olmaganligi uchun, jinoyatiga jazo olmaganligi uchun xohlagan ishini qilishyapti. Xohlagan haqoratini qilishyapti. Berkinib olishgan. Berkinib olishgan. Shuning uchun birodarlar, bunga o'xshagan odamlarni jazosi bugungi kunda o'zini bilgan, iymonidan xavotiri bor, ya'ni iymonini asrashlikka tashvishi bor, dinim uchun xizmat qilaman degan birodarlar, bularning jazosi ulardan hijron qilish kerak, ya'ni uzilish kerak. Salom alaykni yig'ishtirish kerak, keskin muomala qilish kerak ularga. Ularga yumshoq muomala bo'lmaydi. Chunki yumshoq muomala ham moyillik kasb qiladi. Yumshoq muomalaning o'rni bor. Masalan, balog'atda buni bir insonni inkor qilsa-da yengil da'vat qilish ma'nosi bor. Alloh subhanahu va taolo Fir'avinga Musa alayhissalotu vassalom bilan Harun alayhissalotu vassalomni yuborganda aytdiki: "Idhaba ila Fir'aun innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha" dedi. Taho surasi, vallohu alam.
Firavunga boring. Firavunga boring. Ikkingiz. U tug'yonga ketdi. Tog'a o'sha tug'yon, tog'ut ya'ni. O'zini xudoman deb e'lon qilgan odam. Boringlar ularga faqula lahu unga qavlan layinan yumshoq gapiringlar. Dinni da'vatini yetkazinglar. Yumshoq gapiringlar. La'allahu yatazakkaru shoyat eslasa au yaxsha yoki Allohdan qo'rqsa. Qilayotgan ishining oqibatidan qo'rqsa. Dedi. Bu o'rni bor. Fir'avn mavjud odam. Bor. Qo'lida huquqi bor, quvvati bor, askarlari bor, unga labbay deb turgan qotillari bor, jallodlari bor. O'shani oldiga borib dinni yetkazishlik, yuzma-yuz borib dinni yetkazishlikda Musa alayhissalotu vassalom bilan Harun alayhissalotu vassalomga Alloh taolo buyurdi. Sizlar bilan billaman dedi. Bu qo'rqmanglar, boringlar dedi. Bu bor, yumshoq gapirish bor. Lekin berkinib olib qana ha chiqaylik. Qurol ko'taraylik, odam o'ldiraylik, hokimni so'k, prezidentga haqorat qil. Qo'rqyapsanmi qilayotganlar? Bular Fir'avnni orqasida turgan odamlar. Fir'avnni ya'ni askarlari maqomidagi odamlar. Bular bu qilayotgan jinoyatlariga qanchalik ko'p gapiring, qanchalik yumshoq gapiring, yo'q, bularga farqi yo'q. Berkinib olgan, kimligini bilmaysiz, tanimaysiz bularni. O'shaning uchun aytyapmizki, troll profilda shunaqangi ishlarni qilib yurgan, o'sha Shovqin Xo'jami yoki Said Islommi, bular hammasi palit odamlar. Razil odamlar, bularni musulmonlarning tashvishi yo'q bularni qalbida. Bularning harakatida, amaliyotida bu gap yo'q. Bularning harakatlari urg'usida musulmonlarni provokatsiya qilish bor. Provokatsiya. Bittasi Shvetsiyada o'tiribdi. Bu ancha bo'ldi bizga. Yozyapti menga, aytyaptiki, afdalul jihad kalimatu haqqin inda sultanin jair. Matn shu. U nimada o'qiyapti? Kalimatun haqqun inda sultanun jair deyapti. Mayli, endi matnni o'qish o'ziga yarasha. Bu anovi qoraqalpoqlik bir bola bor, Muhammad Solih Obutov degan. Kalimatun haqqun inda sultanun jair deyapti. Ya'ni zolim podshohning huzurida haq aytilgan gap bu afzal jihod bu. Eng afzal jihodlardan hisoblanadi deyapti menga. To'g'ri, to'g'ri. Bu hadis zaif. Boshqacha turuqlari bor, lekin ma'nosi sahih. To'g'ri. To'g'ri. Nimaga Shvetsiyada turib gapiryapsan? Kel bo'lmasa dedim. Bu oldingi prezident davridagi gap endi. Kel, kel. O'zbekistonga kel. Kirib gapir bo'lmasa. Bu hadisga sen amal qil, men O'zbekistonda turibman, gapiryapman mana gaplarimni. Kelsan bo'lmasa kirib gapir. Hadisni gapirib qo'yishaveradi, provokatsiya. Biz chiqib gapirar ekanmizda, bir muammo bo'lsa bizga muammo bo'lish kerak. Ular Shvetsiyada turib, mana O'zbekistonda tazyiq bo'lyapti, bizga boshpara beringlar deb ular tashayotgan yuvindini yeb yotish kerak ular. Ya'ni O'zbekistonni bunaqangi salbiy variant, salbiy vaziyatni bo'rttirib ko'rsatishdan maqsad u yoqda olayotgan mablag'ini to'xtab qolishini oldini olish uchun. Hammasini demayman. Shvetsiyada, Angliyada, Fransiyada, Germaniyada har joyda har inson bor. Yashayotgan Alloh taolo rizqini o'sha yerga chotib qo'yibdi, yaxshi. Lekin bu o'zini oilasini sotish evaziga bo'lmaslik kerak. Sotish evaziga bo'lmaslik kerak. Bular ahli bid'atlar. Islom tarixida bunga o'xshagan odamlar illo shiyalarda bo'lgan, boshqacha bo'lmagan. Islom tarixida musulmonlarga qarshi quvvatni kofirlardan talab qilganlar shiyalar. Biz musulmonmiz, O'zbekiston xalqi musulmon. Bu O'zbekiston xalqini ichki muammolarini BBC Ozodlik Amerika ovoziga chiqib olib, qo'shib chatib, bo'rttirib gapirayotganlar o'zlari xoin bo'lmasa-da, amallari xoinlik. O'zlari johil. Biroz farosatlari yetsa bilardi oilaning ishini tashqariga chiqib valdiramasligini. Biroz ya'ni vijdoni
uyg'onsa bu gaplarni o'ylagan bo'lardi ular. Shuning uchun birodarlar, jinoyatchiga joy berish masalasi o'sha Imom Muslimni hadislarida Ali radhiyallohu anhu'dan Imom Buxoriyning sahih to'plamlarida ham rivoyat. Buni muttafaqun alayh deyiladi hadisni. Madina to'g'risida kelgan. Dastlab keyin mutlaqi ham kelgan. Madinada og'irroq. Nimaga? Madina shunaqa joyki, u joyda bid'at bo'lishi mumkin emas. Tarq butun dunyoni tarqaladigan markazi u, islom tarqalgan joy. Shuning uchun u joyda bid'atga qattiq turilgan. Endi bid'atni ham masalalari ko'p, birodarlar. Bugungi kunda hozir bu gaplarimizni eshitib yoki kesib tarqatadiganlar bor. Ahmad Firdavsiyga o'xshagan halol haromni farqiga bormaydigan odamlar bor. Bular bizni gapimizni montaj qilib, gapimizni boshqa tomonga qo'yib, mana bid'at dedi deb tarqatishi mumkin. Lekin birodarlar, bid'atni hasanasi, sayyiasi bor. Kim bo'lgan desa, Hazrati Umar radhiyallohu anhu ni'ma al-bid'atu al-hasana deganlar. Yoki hasan emas, ni'ma hadihi al-bid'atu deganlar. Bu bid'at naqadar ajoyib, yaxshi. Ni'ma ay hasana shu. Ni'ma naqadar yaxshi degani. Yaxshi bid'at bu deganlar. Ya'ni taravih namozini bir imomning orqasida jamoat bo'lib o'qishlikni shunaqa deganlar. Shuning uchun bu bor. Islom ummati tarixdan amal qilib kelayotgan ba'zi bid'at amallar bor. Ular Payg'ambar alayhi salatu vassalom qaytargan bid'at doirasiga kirmaydi deydi ulamolar. Hadis sharifda muhdasdagi bid'atni eng xatarlisi aqidadagi e'tiqoddagi bid'at. Sahobalar paytida aytmagan tushunchalarni keyinchalik gapirish. Masalan, birinchi bid'at nima edi? Ahli bayt haqidagi shiyalik edi. Ya'ni xilofat masalasida Hazrati Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning xilofatlarini tan olmasdan Hazrati Ali'ni xalifa likka haqli, qolganlar zulm qildi degan gapni gapirishdi. Sahobalarni kofirga, murtadga chiqarishdi. Bid'at edi bu. Mana bu xatar o'sha Madinai Munawvarada man qilingan og'ir xatarlardan bittasi. Keyin xavorijlarning bid'ati chiqdi. Xavorijlar o'zini rahbariga, o'zining amiriga qarshi chiqishdi. Islom tarixida bunday bo'lmagan. Salaf davrida, ya'ni sahobalar davrida, ya'ni salaf degani sahobalarni nazarda tutyapman. Bo'lmagan. Payg'ambar alayhi salatu vasallam amirga itoat qilishlik to'g'risida juda ko'p hadislarni aytganlar. Islom amirlariga itoat qilinadi. Zohirdan ko'rinishdan xato deyilsa-da itoat qilinadi. Itoat yo'qolgan joyda parokandalik yuzaga keladi. O'sha parokandalikni xavorijlar boshlab bergan. Hazrati Ali'ni qatl qilishgan. Tasavvur qilyapsizmi? Bu kino emas, bu ertak emas. Voqealikdagi hodisa. Ali'ni kofir deyishgan. Hozir ajablanmang bizni kofir, kazzob deyotgan mana bu itvachchalardan. Ajablanmang. Bular o'sha katta-katta itlarning bolalari, laychalari bular. Bular bizni it deb, ya'ni bular bizni kazzob deb, har kofir deb murtad desa, bir ma'noda ularga achinamiz, lekin bir ma'noda xursand ham bo'lamiz biz. Ali radhiyallohu anhu eshitgan ta'nani biz ham eshityapmiz. Bir ma'noda bizni umidimiz bor. Hazrati Ali dek zotning yo'lida ekanligimizga. Hech ajablanmang. Bular shunaqa. Bu itvachchalar shu o'zining bobolariga ergashadi. Faqat birodarlar, mavzu o'laroq o'sha bid'atchiga joy berish, moyil bo'lish, o'sha tarafda turish, shaxsiy o'zining g'arizasini, o'zining ehtiyojini qondirish uchun shu so'kish kampaniyalariga qo'shilish uchun ularga qo'shilib olish xatarli gap birodarlar. Ehtiyot bo'ling. Ehtiyot bo'ling. Allohning malaikalarining va insonlarning la'natiga qop ketmang. Xatarli gap bu. Undan keyin o'sha mutazilalar chiqdi. Qadar haqida har turli gaplarni gapirishdi. Qadariylar chiqdi. Mutazilalar af'olul ibod, bandalarning fe'llari, amallari to'g'risida
sahobalar aytmagan gapni gapirib chiqishdi. Bid'at mana shular. Hammasi jahannamda, illa bittasi najotda dedilar. U ma ana alayhi va ashabi dedilar. Men ve sahabelerim yürgen yolda yürgenler dediler. Ulamalar şunu mutlak çüşe aladigen manası akidede itikatta değişken. İtikatta Peygamber aleyhissalatu vesselam davurlardaki sahabeler davurlardaki gap gap uşa. Yani gap çıksa indi o bid'at boladı. Şunun için İmam Malik'ini aldığı kere bir kişi aynallah degen. Allah kayır da degen de İstava ya istava soruyor. Ne manel istava diyor. İstavanın manası ne diyor. Şimdi o kişi etkiler ki istavanın manası malum. Lugavi manası malum. Araplar düşünedi bunu. İstava diyor. Tenginleşti. Beraber buldu. Egelledi. 18'e yakın manası var özü. Şu manaları da. Lugavi manası şu. O keyfiyeti mechul. İstava Allah'a nispeten istavanı Allah İstava kıldı, thumma istava alal arş, arşke istava kıldı dese Allah'a nispeten keyfiyeti mechul. İnsan onu yani idrak kılar mıydı? As-sual anhu bid'ah dediler. Bu arada saval birişli ki bid'at dediler. Bana bid'at ne görüyor musun? Medine-i Munavvara'da bid'at, çünkü joy biriş, bid'at tashkil qilish, yordam berish Allohning la'natiga qoladi degan hadisni salaflar bid'at ma'nosini qanday tushuntiryaptilar? Sahobalardan hech kim Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kelib, istavoni ma'nosi nima demagan. Sahobalar bir ortasi payg'ambar alayhi assalomning oldiga kelib, Alloh qayerda demagan. İlla Peygamber aleyhissalatu vesselam bir çoruğa nispeten gapirganlar bunu ma'lul hadis deyiladi. İmam Müslim'de qilingan rivoyat kul ursa uni kafarata haqida bobda kelgan hadis. Bu hadiste kulga nispeten Peygamber aleyhissalatu vesselam uning musulmon mu musulmon emasligini bilishlikni yagona yo'li shu orqali ekanligi uchun uni aqliga yarasha savol berganlar. Aynalloh. Ya'ni Makka'da yoki Madinadagi müşrikler Allah'ını yeryüzüdeki Allah'lar deb sığınışardı. Uzlarını butları bulardı. Sen kaysinge sığınasan degende çoru Osmanlı kursetti. Yani yegane Allah ki ibadet kılıçligini. Şundan kep çıkıp onu Müslümanligini aittiler, azat kıl dediler. Bu akide babıda kemegen. İmam Müslüm bu hadisini akide babıda zikir kemegen. Demek ki akidegi tegişliymez bu. Aqidadagi gapmas. Bugun Alloh qayerda, aynalloh, istavoni ma'nosi nima, yadulloh, Allohning qo'li degan gaplarni, nuzul, Allohning kechaning 3dan 1ini yarmida yerga tushishi to'g'risida uning hadislarining asl ma'nosi kechqurun turib ibodat qilishlikka berilgan urg'ular. Bu urg'ular bir chekkada qolib turib, istavoda, nuzulda tortishib yotibmiz biz. Bid'at bu. Ve ente raculun su dediler. Sen yaman adamsan, sen iflassan dediler. Haydaylar bunu dediler. Hayda vardılar. Yani bid'at beraberler bana şu. Bugün hükümde şu. Bu mevzularını çözüyetkenler, bu mevzular doğrusu da özü düşünmese de ıhtılaf için cancelge sebep kıdırıyetkenler, işte bid'atke yo yordan biriyetken, bid'atning rivojlanishiga hissa qo'shayotgan islom ummatining orasidagi ixtiloflarning davomiy bo'lishligiga urinayotgan odamlar. Birodarlar, ko'zimiz ochaylik. Jinoyatchiga joy berish bildik buni. Tushunib oldik. O'sha muhdislar, muhdaslarga ham, bid'atchilarga ham, tuhmatchilarga ham moyil bo'lmaslik kerak. Moyil bo'lmaslik kerak birodarlar. Ehtiyot bo'ling. Kim Said Islom kim? Ertaga shar'iy mahkama tuzilsa, Alloh subhanahu va taolo hammamizni tikka turg'izib qo'yib, Said Islomni basharasini ochib hammamizga ko'rsatsa, qarasangiz bir munofiq bo'lib chiqsa u, yoki bir yahudiyni 5-chi xotini bo'lib chiqsa Said Islom, nima qilasiz? Qanaqa uni gapi haqida-ku deb qanaqa qilib o'zingizni oqlaysiz? Do'stim deb quchoqlab rasmga tushyapsiz. U cho'chqa to'ng'iz bo'lib chiqsa-chi? Qiyomat kunida.
Shuning uchun birodarlar, bunday vaziyatlardan ogoh qilish hammamizning vazifamiz. Ogohlantirishimiz kerak, dinimizga mahkam yopishishimiz kerak, tafriqalanmasligimiz kerak. Bo'linmasligimiz kerak. Bular o'sha haq kalimalarga sabr orqali ummatni sabr bilan haqiqatga erishgan ahli ilmlarni gaplarini obro'sizlantirish uchun yangi qahramon yasayotgan odamlar. Mana bizni ham domlamiz bor deb musannifni oldinga surishyapti. Mana bizni haqqi gapiradigan domlamiz deb Fazliddinni olib chiqishadi. Mana haqiqatparvar bizni blogerlarimiz deb Said Islomlarni ko'tarishadi. Kim ular? Kim? Islom ummatining naqadar manfaatli kadrlari bular. Qanchalik manfaatli? Zarar berish bo'yicha chempion, uni bilamiz. Lekin birodarlar, bular ahli sunnani jonkuyarlari emas. Ahli sunnaning gaplarini sabotaj qilish uchun maydonga chiqqan odamlar. Ularga moyil bo'lish, ularni qo'llab-quvvatlash, ular tarafida bo'lish hadisi sharifda mana bu kelgan ma'nolarning tagiga kirib qolish xatari bor. Buni ogohlantirib qo'ydim, yetkazdim. Savol bergan birodarimizni ham savollarida shunga o'xshagan narsalar bor edi. Ularni aytgan falonchi, falonchi, falonchilar ahli bid'atmi? Ular haqni gapiryapti-yu. Ular yolg'on gapirgani fosh bo'ldi, to'g'ri deyapti bittasi. To'g'ri, mana falonchi yolg'onchi ekan, yolg'oni chiqdi. Ibrohimjon domlani narkoman deyodi, narkoman bo'lmay chiqdi. Lekin dinga xizmat tashvish qilyapti-ku u deyapti. Bu dinga tashvish emas bu. Ya'ni bu gapni tarqatganlarni aytibdi. Bu dinga tashvish emas, dinga dushman qila olmayotgan hujumni qilish bu. Masalan, hozir bir yahudi kelib Ibrohimjon domlani yomonlasa, hul quruq hamma yahudiyni yoqasiga yopishadi. Sen nima deyapsan deb, biz imomimiz, domlamiz, biz ustozimiz deydi. Iymoni bor odam shunaqa qiladi. Lekin Said Islom deb nomini qo'yib olib, bismillah deb boshlasa, oyatda bundoq, hadisda bundoq, o'zim qo'qonliman deb gap boshlasa, bu ta'siri kuchliroq bo'ladi aliga soddaroq odamlar ichida. O'sha siyonistlar bundan minnatdor ko'proq. O'zimizni tilimizda gapirib, o'zimizni ichimizda o'zimiznikini o'g'irlayapti ya'ni. Buni ogohlantirish hammamizni vazifamiz. Undan tashqari, o'sha yuqorida bid'atchiga joy berish, xayrixoh bo'lish, moyil bo'lish, o'shalar atrofida o'ralashlik Allohning maloikalarining butun insoniyatning la'natiga sazovor bo'ladi bu ishni qilgan odam. Hadis Buxoriy va Muslimdagi hadis dalolati shunga deganimizda, birodarlar, aqidada tushunchadagi ahli bid'atlarga mutlaqo do'st bo'lishlikni harom ekanligini bildiradi. Endi ahli kitob qo'shnimiz Yevropada yashayotgan birodarlar so'rayapti. Qo'shnimizku ular. Ularga yaxshilik qilsak, u ahli bid'atdan ko'ra bu bizga dushmanroq u desa, u ahli kitobga, boshqa din vakiliga qo'ni-qo'shni bo'lib, insoniylik jihatidan yordam, do'st, birodar bo'laverasiz. Lekin ahli bid'atga yordam berish unga insoniylik jihatdan bo'lmaydi-da. Uni aqidasiga yordam berayotgan bo'lasiz. Uni qilayotgan jinoyatini qo'llab-quvvatlayotgan bo'lasiz. Bu xatarli bu. Mana bu Mahmud Abdulmo'minni homilador dekretga chiqib ketdi. Shu kunlarda ko'zi yorisa kerak. Iloyo o'lik tuqsin dedim. Shu tug'ibdi. Eshitdinglarmi? Mahmud Abdulmo'min ko'zi yoribdi. Lekin o'lik tug'ilganmi yo'q bilmadim lekin. Nima debdi? Hizbiylik aqidada hizbiylik yo'q, lekin har bir musulmon hizbiy bo'lish kerak debdi. Tug'di ya'ni. Homilasi tushib qoldi. Hizbiyligini rostmana tanabdi. Bu odamlardan, birodarlar, o'sha hadis sharif dalolatiga ko'ra kim o'shanga bugungi kunning istilohi bilan aytganda like bossa, kim o'shani gaplarini tarqatsa, kim o'shani qo'llab-quvvatlasa, Imom Buxoriy Muslimdagi hadisga ko'ra Allohning la'natiga qoladi.
birodarlar ogohlantirish, chunki ular dindan, shariatdan Hizb ut-Tahrir jamoasi uchun foydalanmoqchi bo'lgan ahli bid'at. Masalan, meni gaplarimni Abror Muxtor Ali o'laroq aytayotgan gaplarimni birortasini olishga majbur emassiz. Abror aytdi, ketdi, ketaverasiz. Lekin mana aytayotgan hadislar, uning ma'nolari salaf ummatning bu hadislarga aytgan ma'nosi. Bunga amal qilsangiz, meni qandaydir tashkilotimga yordam bergan bo'lmaysiz. Farqni ajratib oling. Ya'ni men aytayotgan gapning oqibatida meni gapimni quvvatlayotgan emassiz siz. Shariatni, dalilni, asosni qo'llab-quvvatlayapsiz. Xato bo'lsa chiqsin, o'tirib gaplashaylik deyapmiz, qo'rqmayapmiz ya'ni bulardan. Chunki gapimiz abrori gapi emas bu. 1400 yillik orqasida quvvati bor, fundamenti bor gaplar bular. Lekin Mahmud chiqib aytayaptiki, bu ko'zi yoriyaptiki, aytayaptiki, bu Hizb ut-Tahrir bo'lish kerak har bir musulmon. Oli Imron surasidagi falon oyat Hizb ut-Tahrir haqida tushgan. 1954 yilgacha yashagan odamlar nima bo'ladi unda? Ular hizb bo'lmagan ular. Bu oyat to'xtab turganmi-kun shu kungacha? Shu kungacha. Bu oyat to'xtab turganmi? Bular o'zlarining tashkilotlarini quvvatlashlik uchun o'zlarining ya'ni faoliyatlarini qo'llab-quvvatlash uchun o'sha hizb tushunchalarini o'rtaga tashlayapti. Buni Ukrainada qutqarib olgan, Ukrainada bunga pul tikkan, hozirgi kunda buni boqayotganlar meni g'olib gumonimga ko'ra Hizb ut-Tahrir jamoasi. Hizb ut-Tahrir jamoasi qo'llab-quvvatlagani uchun yegan og'iz uyalar deb bu hizbni boshladi. Ochiq oydin targ'ibotini. Basharasini ochdi ya'ni. O'shalarni qo'llab-quvvatlayotganlar yuqorida aytilgan hadis sharifdagi tahdidga tushib qolish ehtimoli bor. Ehtiyot bo'linglar. Hizb ut-Tahrir dunyoga kelgandan hozirga qadar islom ummatiga yarim chiziq yordam bermagan. Islom ummatiga eng katta zararni shular bergan. Nimaga shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohni bu fosiq deyapti? Bu yangi ko'zi yorigan Mahmud. Chunki u kishi aytardilarki, butun islom ummatiga dushmanlar yig'ilib zarar bermoqchi bo'lsa, Hizb ut-Tahrir bergan zararni bera olmaydi deganlar. Mana bu gaplar bularni belini sindirgan o'z vaqtida. Buni alamidan, buni jazavasidan u zot o'tib ketsa ham bular shunaqangi har xil gapni gapirib yotibdi. Ha birodarlar, Hizb ut-Tahrir islom ummatiga eng katta, oxirgi 100 yillikda eng katta zararni bergan bular. Bularning ko'zi ochilmaydi. Bular pul uchun, o'sha mablag' uchun, qandaydir mansab uchun harakat qilayotganligi aniq bularni. O'sha yo'lda qurbonlar kerak. Sodda-sodda musulmon, sof, samimiy musulmon birodarlarimizdan qurbonlar kerak bularga. Shuning uchun e'tibor bersangiz, pulga sahifalarni pulga aylantiryapti. Atrofida 20-ta, 30-ta, 100-taga yaqin trollning fabrikasi ishlayapti. Bitta gapni qo'yib, to'xtamasdan kapiravat qilib bizga tashab yotishibdi ba'zi joylarda. Uyalmaydi, xijolat qilmaydi. O'zlarini bir tiyillik ekanliklarini shunaqangi sun'iy ravishda ushlab turishga harakat qilishyapti. Birodarlar, yuqoridagi hadis bunga ham tegishli. Abdulloh Zufarga ham tegishli. Ehtiyot bo'linglar, ahli bid'at bular. Islom ummati tutmagan yo'lni tutgan odamlar. Islom ummatining 1400 yildan beri kelayotgan hikmatga asoslangan, shariatga asoslangan qoidalariga xilof chiqqan odamlar. Bular o'zlari butun boshli ummatni egasi bizmiz deb da'vodagi chiqqan odamlar. Ularni da'volariga yordam bermanglar, ehtiyot bo'linglar. Siyosatshunos deyapti Abdul Aziz Sulaymon, uni ya'ni biroz kalaka qilib aytayapsiz, siyosatshunos ham emas bular. Siyosatni ham biladigan odamlar emas. Menga bittasi aytayapti, tog'utlarni qo'ynida o'tiribsan deyapti. O'zingchi desam, Ukrainada ekan o'zi. Tog'utlarga yalinasan deyapti. Men biror marta kimgadir yalinganimni ko'rgan bo'lsa, aytsin. Lekin o'zini profilida Ukraina prezidentiga yalinib yozyapti.
Mahmudimizni qo'yib beringlar, Mahmudaxon qolib ketdilar. O'zi homilador, ichkarida o'tirsa bo'lmaydi, boshqorong'i bechora, qo'yib yuboringlar iltimos, rahminglar kelsin deb yalinib yotibdi. Bular shu birodarlar. Bular manfaat uchun har qanday qurbonlikka tayyor odamlar. Ehtiyot bo'laverasizlar. يا رب العباد وانتشت روحي.